Bilasizmi, nima uchun ba'zi reklamalar, audioroliklar yodingizda qoladi-yu, qolganlari shunchaki shovqin bo'lib tuyuladi? Bu to'g'ri tanlangan ovoz tembridir. Assalomu alaykum. Men Madina Eshmurodova, ovoz mutaxassisiman. Men va mening jamoam sizga diktorlik xizmatlarini taklif etadi. Sizning matnlaringizga qanday ovoz kerak? Ayol, erkak, bola ovozi, yosh, o'rta yosh, keksa ohangdami? Balki matnlaringiz o'zbek tilidan tashqari rus va ingliz tilida jaranglashi kerakdir. Bu borada men sizga yordam beraman. 125 yildan beri Shkoda avlodlarni ulg'aytirib kelmoqda. Taassurot qoldirish uchun biroq raqamlar muhim emas. Это на фестивале корейской культуры, который состоится 26 июля в Magic City. Reklamalar, anonslar, darsliklar, IVR avtojavoblar va shaxsiy kitob va matnlaringizni ovozlashtiramiz. Brendingiz qiyofasini jonlantiramiz. Biz bilan bog'laning. Ovozlar jamlanmasidan munosibini tanlang, muvaffaqiyatga erishing. Batafsil ma'lumot uchun izohlarda plyus belgisini qoldiring.